Edi tunlari, oy nurlari taralgan, o'zbekning xotinlari farzand uchun yaralgan. O'zbekka o'xshatish topmoq muammo. O'xshasa, o'ziga o'xshaydi o'zbek. Qiyosi yo'q uning mehri bir daryo, dunyoda bolam deb yashaydi o'zbek. Bir qo'lda belanchak, bir qo'lda Qur'on, bir yelkada ketmon, birida iymon, barchaga barobar bir oftob yashnasin o'lkam deb yashaydi o'zbek. 10 ta bo'lsa kulgu boshqa uning uchun, o'g'lim otashimdan yaralgan uchqun, qizim parilardan chehrasi gulgun, yuzlari lolam deb yashaydi o'zbek. Momolari tetik yuzga kelsa ham, bobolari qaysi yigitlardan kam, zurriyotlari bo'lsa bir hovliga jam, to'shagi yetmay to'nin to'shaydi o'zbek. Ehtirom etganga ehromlari bor. Kekkayganga bo'yin egmagay zinhor, beshigida chap-chip islomlari bor. Tosh o'tmas qo'rg'onga o'xshaydi o'zbek. Kindik qoni tomgan tuproq unga shon. Kerak bo'lsa, beso'z baxsh etar u jon. Ko'krakka urmaydi vatan deb vatan, Alpomish o'g'longa o'xshaydi o'zbek. Muhammad, kim bo'lding qiyosi? O'xshasa, o'ziga o'xshaydi o'zbek. Yomon she'r yozsang ham yuzingdan o'pib.